Hayırlıyım barchaga. Assalomu alaykum. Biz Anvar Javharov bilan Salom Koreyani turib qilyapmiz, chunki tezroq gapirishimiz kerak. Birinchi o'rinda nelegallarga murojaat. Nelegallar hozir rosa tansoq. Bugundan boshlab tansoq nima deyiladi? Kuchaytirilgan tekshiruv. Tekshiruvlar kuchaytirilyapti, hamma joyda ushlab ketyapti. Ehtiyot bo'linglar. Redlar boshlangan, ehtiyot bo'linglar. Jossa ham ehtiyot bo'linglar, ushalmanglar. Ommaviy axborot vositalaridan bu haqida ko'p videolar qilinyapti ekan, har xil odamlar tomonidan. Shuning uchun bugunda yana ham ikkinchi bosqichga ko'tarilibdi tekshiruvlar. Shuning uchun mana xabarlar keldi, haddiy qonunchilikda ishlayotganlar ham oldin hech kim ushlamasdi, hozir ular ham ushlayapti ekan borib. Ehtiyot bo'linglar. Apartlarda ishlayotganlar ushlayapti ekan, o'shaning uchun hushyor bo'lib ishlanglar. Ha, keyin topikda borlar, yana talabalarimiz bor-ku, talabalar ham topiklaringiz bo'lsa, immigratsionniydan rozilik olib ishlasalaringiz maslahat beramiz. Rozilik olib ishlasalaringiz maslahat berardik. Agar mabodo u ham juda ham mana olganman-ku ruxsat olib ishlayman deb doim. Har doim borganda turli xil savollar beradi. Ba'zi savollar nima ish qilasiz, chasiyaki, ya'ni ich-ichligacha savol beradi. Agar kimda-kim shuni deb ishga ruxsat olmayotgan bo'lsa, bizga murojaat qilsa, firma bo'ladigan bo'lsa, hinjonsak aytamiz, u borib sizlar onlayndan borib o'sha arbaytga ruxsat olishi mumkin. Shunaqa xizmat turi ham bor o'zi aslida buni qonuniy tomondan. Kimda-kim agar ishga ishlaydigan joyi bor, lekin uni qonuniy jihatdan to'g'rimi yo'qmi bilmoqchi bo'lsa, arbaytga ruxsat olsa bo'ladimi yo'qmi bilmoqchi bo'lsa, murojaat qilsalar aniqlab, o'sha sertifikatini olib bersa, u sertifikat bilan demak, bemalol stiker bilan ishga qilaverasizlar, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Yana endi o'qishlarimiz, Ahenjong Samiza, Ahenjong Samiza gapirmadik-a? Yo'q, gapirmadi Ahenjong Samiza. Hozir mana shu kunlarda yana ko'pchilikka xabar boryapti. Vizangizni cho'zing, vizangizni cho'zing deb sizlarga xabar boryapti ekan. Ya'ni immigration 3 oy oldin odatda ogohlantirish jo'natdi. Vizangiz tugayapti 30-da yoki 20-da deb jo'natgan. Ana shunaqa talabalar xato olgan bo'lsa murojaat qilinglar. Demak, hozirdan cho'zilsa bo'laveradi. Talabalar, ayniqsa talabalar cho'zish masalasi haqiqatdan qiyin masala. Nima qilding, shu vaqtgacha pulni qayerdan olding masalan savollar bo'lishi mumkin. Hinjonsa arzon narxlarda o'zini xizmatini ko'rsatadi. Xudo xohlasa murojaat qilsanglar, hujjatlarni to'g'irlab, olib borib o'zi topshirib keladi. Yaxshiligi o'zi boradi. Sizlar demak uyda choy ichib o'tirasizlar. Choy ichib o'tirasizlar. Demak, favqulodda holat chaqirib qolsa, sekin kelasizlar, Hinjonsa bilan birga kirasizlar. Keyin yana bolajonlari, nelegallarni bolajonlari maktab yoshiga kirib qolganlar, bemalol kelinglar. Mana Hinjonsamiz уже professionallar, ID kartalaringni olib beradilar, vizalaringni cho'zdirib beradilar va viza olib beradilar. Yana yangiliklarimizdan o'qishlarimiz, Telex Visa, biz yana yangi Telex Visa topganmiz. Narxi ham unaqa qimmat emas. Narxi ham 4 millionli hozir bitta Telex Visa bor va yana bitta chiqardi 29-iyungacha. U 4 million 400 ming bor Busan tomonda. U ham qabul qiladi. Agar kimda-kim KDB pul qo'ygan yoki endi qo'ymoqchi bo'lib, kuzgiga, qishkiga hozir tengdan sekin qabul boshladik. Kimda-kim shuni qilmoqchi bo'layotgan bo'lsa, murojaat qilinglar. Ofislarimiz bor, mana O'zbekistonda ham, Koreyadan ofislarimiz bor. Murojaat qilib, bitta-bitta ko'rib chiqishimiz mumkin. Xudo xohlasa va Sejon haqdan mana kechagunda o'quvchimiz keldi Sejon haqdan. O'sha intervyuni ko'rgan juda ham ko'p odam telefon qildi. Haqiqatdan Sejon haqdan o'tadimi degan savollar bo'ldi. Sejon haqdan birinchi B sinfini bitirib kirib keldi u bola. Demak, biz xulosamiz bo'yicha bemalol bu spravkalarni elchixona tan olyapti. Topik bo'lmagan holatda ham Sejon haqdan. Sejon haqdan degan Sejon universiteti emas, bu O'zbekistondagi elchixona tomonidan yuriladigan учебный markaz Sejon haqdan. Va mana shu universitet o'sha joyda maktabda o'qigan talabalar demak, bemalol podkursga 3 oylik edi pulni qo'yib kelishlari mumkin. Biz yaxshi universitetlarni tavsiya qilamiz. Lekin Sejon haqdanda o'qisin degan o'zi qonun chiqqan-da, immigratsion dedi. Immigratsion Koreya, O'zbekistondagi Koreya immigratsionnisidan xuddi shu qonun o'zi chiqqan. Demak, bu bor narsa ekan. Shuning uchun biz mana kechagindek kelgan talabamiz topiksiz Sejon haqdanda
B grubu deganiz nima degani u mana bir bir A bir B o'qiydi-yu, masalan, birinchi kitobni tugatib, ikkinchi kitob. Ikkinchi kitobini o'qigan, ha? Ikkinchi kitobni tugatgan. Ikkinchi kitobini tugatgan bola ekan. Demak, sizlar ham mana osongina bemalol shunaqa qilsanglar bo'ladi. Bizga endi bu yo'lini borib hozir Sejon haftanga borib, keyin dokument topshiraman qilmanglardan. Dokumentlaringizni topshirib qo'yinglar, o'qishlarga kirib qo'yinglar. Sejon haftangdan anaqa qilinglar, tayyorgarliklarni ko'ringlar. Lekin dokumentingiz o'sha uzoq vaqt oladi-ku, shuning uchun haligi vaqti o'tmaydigan dokumentlaringizni tezda-tezda chiqarib yuboringlar. Shunisi yaxshi. Albatta, va o'sha agar topi 1-2 daraja bo'ladigan bo'lsa, unda mana promoy to'g'ridan-to'g'ri til kurslari kesarlar bo'ladi. Biz endi universitetlar rasi ham ko'p rostdan. Koreyada rasi ko'p universitet topi 1-2 bilan qabul qilyapti, lekin bitta joyga e'tibor berishni xohlardimki, injing tayyorga bo'lgani bilan ham 40% nelegal bo'lishi mumkin. Universitet agar 40% nelegal bo'ladigan bo'lsa, ya'ni pastga toroja qilish arafasida universitet bo'lishi mumkin. Agar undan ko'p universitet bo'ladigan bo'lsa, siz topi 200 bo'lsa ham atkaz olasiz. Sababi universitetda uje chet ellik talabalar boshqarish qobiliyati yo'q deb topilsa, elchixona sizga demak, sizlar sizda xato bo'lmasa ham atkaz berishi mumkin. O'shaning uchun murojaat qilsalar yaxshi universitet, ya'ni o'tgan yildagi istoriyalarni ham biz bilamiz-ku, masalan, qaysi talaba qanaqa o'qiyapti, o'shaning uchun nelegal chiqmagan iloji bo'lsa universitetlarga xudo xohlasa kirgizamiz. Ha, xudo xohlasa bemalol aloqaga chiqinglar. Magistrlar ham mana yaqinda ko'p universitet bitirayotgan talabalar bor, imtihonlari bo'lyapti hozir. O'sha bitiruvchilar ham agar kimdakim IELTS 5.5dan yuqori darajasi bo'lsa yoki topi darajasi bo'ladigan bo'lsa, unda magistraturani ham o'qishlari mumkin. Magistraturani hozir bizda 7 iyulgacha qabul qiladigan Busan shahri deb turgan universitet bor. Ko'pchilik universitetlar, ko'pchilik hozir magistr tugab bo'ldi deb o'ylab yurganlar bor, lekin magistr o'sha 7 iyulgacha bizda yaxshi universitet bor. Mana shu universitetga topshirmoqchi bo'lsalar, nima murojaat qilishlari mumkin? Bilasizlar, magistraturaga juda ham ko'p imkoniyat berilgan. Ulardan eng kattasi oilasini chaqirish, ota-onasini, xotini bo'lsa xotin-bola chaqasini chaqirish imkoniyati bor magistr doktoranti. Va bu kelajakda birga oilaviy yashashga imkoniyat beradi. Kimda-kim agar IELTS'lar bo'lmasa harakat qilib bahorgi semestrga, IELTS bollar, topik bollar hozirgi semestrga harakat qiling. Xudo xohlasa yana yangiliklarimiz bo'lsa yana aloqaga chiqamiz. Albatta, bakalavr bo'yicha ham qabullar ketyapti. Qiziqqanlar bo'lsa bakalavr bo'yicha mana o'tgan safar aytganimiz topik 3 bilan 500 ming vonlik. Topik 3 bilan 500 ming won, topik 2 bilan 1 million won. 6 oy davomida o'qiysiz. Koreyada podkursda yurgan talabalar topik 2 bilan ham qabul qiladi. Lekin O'zbekistondagilari hali topik 2 bilan qabul qilmay, faqat 3 bilan qabul qiladi 500 mingga. Kelib, keyin keyingi semestrdan 2250 ming won to'lab yuraverasizlar. Xohlasa. Xohlasa. Yangiliklar. Shu yangiliklar. Yaqinda o'sha universitetda ko'pchilik bakalavrga topshirgan talabalarimiz, ya'ni birinchi bosqichga topshirgan talabalarimiz suhbatlari bo'ldi. Ko'pchilik qatnashdi o'zining qobiliyatidan kelib chiqqan holatda. Ular natijasi demak, uje 14-iyundan sekin chiqish boshlanadi. Bo'yicha biz yana e'lonlar berib tabriklaymiz. Agar kimda-kim o'sha suhbatlardan oldindan aytib qo'yamadi, atkaz bo'lib qolsa ham tushkunlikka tushmasin. Bizning firmamizda bitta yaxshi, ya'ni chetosi bor, siyosati bor. Bitta o'qishdan yiqilsa, ikkinchisiga yana harakat qilamiz. O'shaning uchun kayfiyat tushirmasdan mabodo yiqilganlar bo'lsa. Chunki hozirgi kunda konkurensiya juda ham kuchli. Hamma Koreyaga harakat qilyapti. O'shaning uchun omad tilaymiz barchaga. Mana oldimizdagi Seoul Nationalga ham til kursiga kelinglar, topik 1-2lari borlar. Juda ham chiroyli shahar. Rahmat kattakon. Men o'z internationalda qo'ygan rasmimni ko'ringlar. O'sha rasmda kim topib, kim qattaligini aytib olsa, ikkita talabasini, ikkita ukasini, ikkita jiyanini o'qishga kiritib beraman. Dildora Hoshimovaning gapi bu. Rahmat. Sog' bo'ling.